efirda ozodlik radiosi Pragadan gapiryapmiz. Assalomu alaykum. Bugun dushanba, 2013-yilning 8-apreli. Jonli efirdagi eshitirishimiz boshlayapmiz. Pragadagi studiyada Abdulla Iskandar, xabarlarni siz uchun hamkasbim Hasanjon kuzatmoqda. Bugun dasturimizdan o'rin olgan lavhalarning ba'zi sarlavhalari. Talonchi qotillar Toshkentni tahlikaga solmoqda. Keyingi 2 oy ichida bir necha qariya qotillar qurboni bo'ldi. Hozir qidirilyapti hozir hamma joy kvartirlarda hamma ichki ishlar idora xodimlari to'liq qo'yilgan hamma yoqqa. O'zbekistonning yetakchi mobil operatori Ucell shirkati o'z mijozlariga yana bepul xizmat ko'rsata boshladi. Koreya yarim oroldagi tarang vaziyat Janubiy Koreyadagi minglab o'zbek mehnat muhojirlari xotirjamligini buzgan. Shuningdek, bugungi eshitirishimizda Rostov-Donda 4 yashar o'zbekistonlik qizchani zo'rlagan shaxs hibsga olinganiga oid xabar ham o'rin oldi. Hozir esa xabarlar bilan tanishishga hamkasbim Hasanjonni studiyaga taklif qilganmiz. Hasanjon, sizni eshitamiz, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Britaniya sobiq bosh vaziri Margaret Thatcher 87 yoshida vafot etdi. Thatcherning matbuot kotibi Lord Bell mamlakat sobiq rahbari dushanba kuni insultga chalinishi ortidan vafot etganini bildirdi. Thatcherning sog'lig'i bir necha oydan beri yomonlashayotgan edi. Bosh vazir David Cameron Britaniya buyuk yetakchidan ayrildi deya ta'ziya bildirdi. Buckingham saroyi qirolicha Elizaveta II Margaret Thatcherning o'limidan chuqur qayg'uga botganini bildirdi. Temir Lady laqabi bilan ko'pchilikka tanilgan Margaret Thatcher 1979-1990 yillarda Britaniya bosh vaziri bo'lgan. Thatcher Britaniyaning birinchi va hozirgacha yagona ayol bosh vaziri sifatida tarixga kirgan. Janubiy Koreya rasmiylari Shimoliy Koreya 4-chi yadroviy sinoviga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lishi mumkinligi haqidagi sharh noto'g'ri ekanini ma'lum qildi. Dushanba kuni Janubiy Koreya Mudofaa vazirligi yadroviy sinov muqarrar ekanini tasdiqlovchi ishoralar yo'qligini bildirdi. Mudofaa vazirligining ushbu bayonoti Janubiy Koreya hukumati vaziri Shimolning asosiy atom sinovi o'tkaziladigan uchastkada tayyorgarlik ishlari borayotganiga ishora borligini ma'lum qilgandan keyin e'lon qilindi. Janubiy Koreya Birlashuv vaziri Ryu Kil-jey parlament qo'mitasi yig'ilishida vaziyatni noto'g'ri sharhlaganini aytgan. Shimoliy Koreya o'tgan oy 3-chi yadroviy sinovni o'tkazgandan keyin Koreya yarim orolda vaziyat keskinlashgan. Havo to'lqinlarida ozodlik yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Britaniyaning Tezis Petroleum LTD shirkati Qashqadaryo viloyatidagi Chegara nomli neft havzasini o'zlashtirish loyihasiga 24 million dollar sarmoya yotqizadi. Bu haqda O'zbekiston hukumatidagi manbaga asoslanib Energy News internet nashri xabar qildi. 2013-16 yillarga mo'ljallangan loyihadan ko'zlangan maqsad neft qazib chiqarish hajmini ko'paytirishdan iborat. Tezis Petroleum 2012 yil may oyida O'zbek nefti gaz milliy holding kompaniyasi bilan chegara neft havzasida ishlab chiqarishni ko'paytirish haqida shartnoma imzolagan. Loyihada mazkur havzada neft qazib chiqarish hajmini kuniga 390 tonnaga yetkazish nazarda tutilgan. O'zbekiston Islomiy harakatining muhim a'zolaridan biri Afg'oniston shimolida qo'lga olindi. Bu haqda Kobuldan Olim Ko'hkan xabar yo'lladi. Afg'onistonda faoliyat olib boradigan xalqaro harbiy kuchlarning xabar qilishicha, O'zbekiston Islomiy harakatining muhim a'zolaridan bo'lgan Jumaxon mamlakat shimolida joylashgan Taxor viloyatining Ishkamish tumanidan nobud etilgan. Mazkur manba shuningdek Afg'oniston va xalqaro harbiy kuchlar tomonidan ushbu tumanda o'tkazilgan bir qo'shma harbiy amaliyot natijasida Tolib jangarilariga qurol aslaha yetkazuvchi boshqa bir shaxs qo'lga olingani borasida xabar bergan. Toliblar tomoni haligacha bu haqda biror narsa demagan. Kobuldan muxbirimiz Olim Ko'hkan edi. Suriya davlat televideniyasi poytaxt Damashq markazida avtomobilga o'rnatilgan bomba portlatilgan oqibatida kamida 10 kishi o'lgani, o'nlab odam jarohat olganini xabar qildi. Televideniya xabariga ko'ra, dushanba kungi portlash poytaxtning asosiy biznes tumani hisoblangan Saba Bahrat maktabi yaqinida amalga oshirilgan. Bu tuman Suriya Markaziy banki va
Bu tumanda Suriya Markaziy banki va Moliya vazirligi binolari ham joylashgan. France Press axborot agentligi xabariga ko'ra, katta zarar yetkazgani aytilayotgan portlashdan keyin shiddatli otishmalar ovozi eshitilgan. Guvohlarga ko'ra, hozirda tuman uzra quyuq tutun osmonga ko'tarilmoqda. Suriya prezidenti Bashar al-Asadni hokimiyatdan ag'darish uchun qariyb 2 yildan beri qurolli kurash olib borayotgan suriyalik isyonchilar Damashq atrofidagi hududlardan poytaxtga minomyotlar va mashinaga o'rnatilgan bomba hujumlari uyushtirmoqda. Yevropa Ittifoqi mansab vakolatlarini suiiste'mol qilgani uchun 4 yilga qamalgan Ukraina sobiq ichki ishlar vaziri Yuriy Lutsenkoning mamlakat prezidenti tomonidan afv etilganini olqishladi. Yevrokomissiyaning Yevropa Ittifoqini kengaytirish masalalari bo'yicha a'zosi Stefan Fiule Twitterdagi o'z sahifasida buni Ukrainadagi saralab sudlash amaliyotini bartaraf qilishga qaratilgan birinchi, ammo juda muhim qadam sifatida baholashini yozib chiqdi. Yanukovich tomonidan afv qilingan mahbuslar orasida Ukraina atrof muhitini muhofaza qilish vazirligi sobiq rahbari Georgiy Filipchuk ham bor. U ham xizmat vakolatlari doirasidan tashqariga chiqqanligi uchun shartli ravishda 2 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Kecha Ukraina prezidenti huzuridagi afv masalalari bo'yicha komissiya Yanukovichga Lutsenko va Filipchukni afv qilishni taklif qilgan edi. Yuriy Lutsenko o'ziga qo'yilayotgan ayblovlarni tan olmasligi va unga nisbatan qo'zg'atilgan jinoiy ish siyosiy sabablarga ko'ra ochilganini aytgan. Ukraina sobiq ichki ishlar vaziri 2010 yilda hibsga olingan edi. Xabarlar bilan tanishdik. Havo mavjlarida ozodlik. Ozodlik radiosi internet sayti manzili. www.ozodlik.org. Internetdagi manzilimiz sizga muntazir. Hozir esa bugun dasturimizdan o'rin olgan lavhalarining sarlavhalarini yana bir bor e'tiboringizga havola qilsam. Talonchi xotirlar Toshkentni tahlikaga solmoqda. Keyingi 2 oy ichida bir necha qariya xotirlar qurboni bo'ldi. Koreya yarimoldagi vaziyat taranglikcha qolayotgani, Janubiy Koreyadagi minglab o'zbek mehnat muhojirlarini xotirjamligini buzgan, Qirg'iziston janubiy qo'shnilari bilan chegarani kuchaytirmoqda. Ozodlik radiosi. O'zbekiston inson huquqlari. Keyingi 2 oy ichida Toshkent viloyati talonchi qotillar kamida bir qariyani uyini tunadi. Militsiya xodimlariga ko'ra, hozirda Toshkent shahri va viloyatda yolg'iz pensionerlarni tunash va o'ldirishda gumonlanayotgan 3 erkak va 1 ayol qidirilmoqda. Tafsilotlarni hamkasbim Mehribon o'rgandi. Militsiya tomonidan keng ko'lamli qidiruv ishlari ketayotgan bir paytda yolg'iz qariyalarni tunash holatlari davom etyapti. Bu haqda ozodlikka shaxsi sir qolish sharti bilan gapirgan toshkentlik militsiya xodimiga ko'ra, yaqinda Toshkent viloyatida ham yolg'iz qariyani tunash holati qayd etilgan. Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ko'ra, ushbu voqeadan so'ng viloyatda ham qidiruv ishlari boshlangan. Buka tumani ichki ishlar bo'limini o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, tumandagi barcha militsiya xodimlariga yolg'iz qariyalarning qotillari deb gumon qilingan shaxslar bo'yicha ma'lumot tarqatilgan. Kampirlar bo'yicha bolalar ishlayapti. Xabarnomasini olib, shaxs tartibga tanishtirib, hammasi o'qib eshitirilib, boshliqlar kursda bu bo'yicha ish ketyapti. Qidiruv davom etyapti. Shukurlarda Toshkent shahridagi har bir mahalla, har bir ko'chada yolg'iz qariyalarning qotillari deb gumon qilingan shaxslarning foto robotlari aks etgan qidiruv e'lonlarini uchratish mumkin. Toshkent shahar Sirg'ali tuman ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra, hozircha qidiruv e'lonlaridan biror natija chiqmagan. Qotillar hanuz ochiqda qolmoqda. Hozir qidirilyapti hozir. Hamma joy kvartirlarda hamma ichki ishlar idora xodimlari to'liq qo'yilgan hamma yoqqa. Dedi Sirg'ali tumani ichki ishlar bo'limining navbatchi xodimi. Toshkent shahar Hamza tumani ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra, dastlab ushbu qotilliklarda gumonlanib, o'rta yoshlardagi bir erkak va bir ayol hibsga olingan, biroq ularning aybi isbotlanmagach hibsdan ozod qilingan. Osiyo millatiga mansub o'rta yoshlardagi bir erkak va bir ayol qotilliklarda gumon qilinib qidiruvga berilgandi. Ularning suratlarini shahar ko'chalariga ham yopishtirgandik. Ularni qo'lga oldik. Biroq qotilliklarni bu ikki kishi sodir etmagani aniqlandi. Bizda hozir boshqa qo'shimcha ma'lumotlar bor.
Hozir qotillikda gumonlangan boshqa shaxslarni qidiryapmiz. Dedi Hamza tuman ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra, so'nggi 6 oy mobaynida Toshkent shahrida yolg'iz pensionerlarni tunash va o'ldirish holatlari soni 20 dan oshgan. Efirda Ozodlik radiosi, assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston axborot dasturi. Bugungi ko'rsatuv Amerika ovozi. Internet sohasi axborot kommunikatsiya texnologiyalari rivojlanmoqda. To'xtanglar, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik onlayn. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik onlayn. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik onlayn. Onorlik onlayn dasturini bugungi sonida siz O'zbekistonni butunlay tark etishga rozimisiz degan savol javobini sizlar bilan birgalikda izlaymiz. Agar sizlarda ham bu savol javobi bo'lsa, marhamat, biz bilan bog'lanishingiz mumkin Ozod Skype yordamida. Demak, savolni takrorlayman. Siz O'zbekistonni butunlay tark etishingiz mumkinmi? Demak, Ozodlik onlaynni dasturi mana shunga bag'ishlanadi. Vatanni tashlab keta olasizmi degan savol javobini izlaymiz. Gallup tadqiqot markazi so'roviga ko'ra, MDHga a'zo 10 davlat orasida xorijga ishga izlab chiqishga ketadigan o'zbekistonliklarning 95% vataniga qaytish niyatida. Demak, 8 aprel kuni Toshkent vaqti bilan 21:15 boshlanadigan Ozodlik onlayn jonli interaktiv muloqotimizda xorijga chiqishga hozirlanayotgan va chiqib ketgan o'zbeklarni ortga qaytish niyati qanchalik chin bo'lsa, buni omillari nimada kabi qator savollarga siz bilan birgalikda javob izlaymiz. Hozir esa O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayotiga oid lavhalar bilan eshittirishimizni davom ettirsak, O'zbekistonning yetakchi mobil operatori UCL shirkati o'z mijozlariga yana bepul xizmat ko'rsata boshladi. Twitter Zero xizmat doirasida o'zbekistonlik UCL abonentlari Twitter ijtimoiy tarmog'idan qo'l telefonlari yordamida bepul foydalanishlari mumkin. O'zbekistonda korrupsiyaga aralashganlikda ayblanayotgan Shveytsariyaning Telesanera shirkatiga qarashli UCL mobil operator bundan tashqari O'zbekistonda xayriya tadbirlarini ham o'tkazmoqda. Tafsilotlarni Faruq Yusufiydan eshitamiz. UCL mobil operatori keyingi bir yil davomida o'z mijozlarining Odnoklassnik, Mail.ru, Facebook, VKontakte kabi ijtimoiy tarmoqlardan foydalanishlari uchun haq olishni bekor qilgan. O'tgan haftadan boshlab ishga tushirilgan Twitter Zero xizmati UCL abonentlariga endi Twitter ijtimoiy tarmog'ida ham bepul muloqot qilish imkonini beradi. UCL mobil shirkatining abonentlar bilan ishlash bo'limining ismi sir qolishini so'ragan xodimi Ozodlik bilan suhbatda yangi aksiya Twitter ijtimoiy tarmog'ining O'zbekistonda ommalashib borayotganini nazarda tutgan holda mijozlar jalb qilish maqsadida tatbiq qilindi, dedi. Также опять-таки для привлечения абонентов. Бесплатная услуга это такая, как и безлимитные Одноклассники, и безлимитный Mail. Twitter tarmog'i uchun bepul xizmat avval ishga tushirganimiz limitsiz Odnoklassniki, Mail.ru, Facebook kabilarga o'xshash. Ya'ni endi mijozlarimiz telefonlari orqali Twitter tarmog'iga kirishsa internet trafigi uchun haq olinmaydi. Hozir xabaringiz bor, Twitter juda ham ommalashib boryapti. Hatto Odnoklassniki va Mail.ru'dan ko'ra ko'proq shundan foydalanishmoqda, dedi UCL xodimi. Uning aytishicha, bu xizmat faqatgina mobil xizmatlari uchun avvaldan haq to'lab qo'yadigan abonentlar uchun ko'rsatiladi va xalqaro roaming ichida ishlamaydi. Shvetsiyaning Telesonera Telekom shirkatiga tegishli UCL keyingi paytlarda o'z mijozlarining ko'nglini olishga qaratilgan aksiyalardan tashqari O'zbekistonda xayriya tadbirlarida ham qatnashmoqda. O'tgan oy oxirida Toshkentda OITV'ga chalingan bolalar uchun O'rmon festivali nomli spektaklining namoyish qilinishiga UCL homiylik qildi. Shirkatning jamoatchilik bilan aloqa qilish bo'limi boshlig'i Davron Azizov mahalliy matbuotga bergan intervyusida UCL bu kabi tadbirlarni doimiy ravishda amalga oshirishini ta'kidladi. O'zbekiston hukumati Rossiyaning MTS shirkati faoliyatini to'xtatganidan keyin UCL mamlakatdagi yetakchi mobil operatorga aylandi. Shirkatning abonentlar bilan ishlash bo'limi mulozimining Ozodlikka aytishicha, bugungi kunda UCL abonentlari soni 10 milliondan oshgan. UCL ijtimoiy faolligining oshishi Telesonera Telekom kompaniyasi O'zbekistonda biznes qilish imkoni evaziga bu mamlakat prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga 320 million AQSh dollari miqdorida pora berganlikda ayblanayotgan paytga to'g'ri kelmoqda. Shu sababdan bu harakatlar Shved kompaniyasining mahalliy bozorida o'z obro'sini tiklash urinishi o'laroq baholanmoqda. O'tgan oyda Shvetsiya prokuraturasi Telesonera ishi shirkat jarimaga tortilishi yoki uning aktivlari muzlatilishiga olib kelishi mumkinligini bildirdi. O'tgan yilning sentyabrida Shvetsiya jamoatchilik televiziyasi ilgari surgan ayblovlar ortidan ochilgan
jinoiy ish doirasida katta qismi Shvetsiya hukumatiga qarashli Telia Sonera shirkati 2007-yilda O'zbekiston Telekom bozoriga kirish imkoni evaziga vositachi shirkatlar orqali Gulnora Karimovaga jami 320 million AQSh dollari miqdorida pora berganiga oid iddaolar tergov qilinmoqda. O'tgan yilning aprel oyida shved jurnalistlari sobiq ittifoq respublikalari, jumladan O'zbekistonda mobil xizmatlarini ko'rsatuvchi Telia Sonera shirkatini mahalliy xavfsizlik xizmatlariga o'z mijozlariga oid ma'lumotlarni taqdim qilganlikda ayblagan edi. Telia Sonera O'zbekistondan tashqari Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston, Belarus va Ozarbayjon kabi sobiq sovet mamlakatlarida faoliyat yuritadi. Farruh Yusufiy lavhasi edi. Eshitganimizdek, O'zbekistonning yetakchi mobil operatori Ucell shirkati o'z mijozlariga yangi bepul xizmatni ko'rsata boshladi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Koreya yarimoldagi vaziyat, tarang vaziyat, o'sha yerdagi ham yurtlarimizga ancha problemalar, muammolar keltirmoqda. Janubiy Koreya mudofaa vazirligi rasmiysi dushanba kuni Seulda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida Shimoliy Koreyaning qanotli raketa uchirish ehtimoli borligi to'g'risida bayonot berdi. Janubiy Koreyada minglab o'zbek mehnat muhojirlari borki, ikki qo'shni davlat o'rtasida yuzaga kelgan taranglik ularning ham xotirjamligini buzgan. Buni ozodlikka qilinayotgan murojaatlardan ham bilsa bo'ladi. Koreya yarimoldagi so'nggi vaziyat va u yerda ishlayotgan o'zbek mehnat muhojirlarining kayfiyati bilan hamkasbim Sarvar Usmon tanishdi. Janubiy Koreya mudofaa vazirligi matbuot kotibi Kim Min Suk dushanba kuni Seulda bunday dedi. Shimoliy Koreyaning qanotli raketa otishi ehtimoli borligini hammamiz bilamiz va shuni nazarda tutgan holda AQSh bilan hamkorlikda shimoldagi barcha harakatlarni diqqat bilan kuzatib turibmiz, dedi Janubiy Koreya mudofaa vazirligi vakili. Dushanba kuni Janubiy Koreyaning boshqa bir mulozimi Shimoliy Koreya navbatdagi yadroviy sinovini o'tkazishga tayyorgarlik ko'rayotgani to'g'risida bayonot berdi. Koreya birlashuv vaziri Ryu Kil Jay bunga oid ishorat borligi to'g'risida dushanba kuni parlament qo'mitasi oldida qilgan chiqishida gapirgan. Vazirning mazkur bayonoti Shimoliy Koreya yadroviy inshootlarida shaxsiy tartib ko'paygani va yuk mashinalari harakatlari oshganiga oid ma'lumotlarga tayanilgan. Mana shunday sharoitda Janubiy Koreyada yashab ishlayotgan o'zbeklarning shu kundagi kayfiyati qandayligiga qiziqdik. Ulardan biri o'zini Zuhriddin deb tanishtirgan 30 yoshli yigit. Zuhriddin qirg'izistonlik o'zbeklardan. Uning aytishicha o'zbek mehnat muhojirlari ko'ngliga keyingi kunlarda vahima oralab qolgan, lekin mahalliy aholi orasida sarosima sezilmaydi. Sizlar nima uchun qattiq xavotirga tushdinglar? Tunov kuni ozodlikka telefon qilib, hatto urush bo'ladimi, bo'lmaydimi deb so'rashgacha bordinglar-da. Nima uchun mahalliy karislar o'zlari unchalik qo'rqmayotgan, vahima qilmayotgan paytda sizlar qo'rqyapsizlar? Chunki Anjuri degan shaharda turamiz-da, Amerikaning vayni bazasi shu yerda, deydi Zuhriddin. Uning aytishicha ikki qo'shni Koreys davlati o'rtasidagi vaziyat keskinlashuvi bu yerdan yuk jo'natuvchi o'zbek tadbirkorlari ishiga ham salbiy ta'sir etgan. Konteyner yopayotgan barcha biznesmenlar to'xtatib turibdi hozir konteynerini. Endi Shimoliy Koreyadan o'tganligi uchun konteynerlar asabiyasi o'tgani uchun to'xtatib turilibdi-da. Deydi Janubiy Koreyada ishlayotgan Zuhriddin. Uning aytishicha tadbirkorlar shu paytgacha o'zbek mehnat muhojirlarining pulini vatandagi yaqinlariga yetkazib berish bilan ham shug'ullangan. Bu ish ham to'xtab qolgan, tadbirkorlar pul qabul qilmayapti. Yana bir suhbatdoshimiz aytishicha Janubiy Koreya poytaxtidagi o'quv yurtlaridan birida tahsil oladi. Ismini aytishni istamagan bu qizning so'zlaridan uning hech qanday vahimaga tushmagani bilinib turdi. Koreyada ishlayotgan shu o'zbekistonliklar bizga telefon qilib, tezroq chiqib ketib qolaylikmi mamlakatdan degan savollarni berishyapti. Sizda paydo bo'lgan yo'qmi bunaqa savol? Yo'q, biz mana anaqa 5ta qizmiz, o'ylab ham ko'rganimiz yo'q. Bir orada eshitdik shu kelishmovchilik bo'layotganligini, lekin hech narsa anaqa qilganimiz yo'q, qo'rqayotganimiz yo'q, misol uchun. Boshqa o'ylamadik, eslamadik ham даже. Eslamadik ham. 5 o'zbekistonlik qiz bitta joyda turasizlarmi? Bitta shaharda turamiz. Mahalliy karislarni o'zlari nima deyishyapti? Ular qo'rqyaptimi, qo'rqmayaptimi? Vohima deyamas.
Mehnat vaziri Li Chepil yetakchiligidagi Koreya Respublikasi delegatsiyasining 12 yil dekabrida O'zbekistonga tashrifiga doir xabarlarda 2007 yildan buyon Janubiy Koreyada 15 ming nafardan ziyod o'zbekistonlik ish bilan ta'minlangani aytilgan edi. Koreya hukumati ajratgan 4 million dollarlik grant evaziga Toshkentda ochilgan professional ta'lim markazida har yili qariyb 1000 kishi Janubiy Koreyada ishlash uchun kasb o'rganadi. Shimoliy Koreya joriy yil fevralda 3-chi yadroviy sinov o'tkazganidan keyin Koreya yarim orolida vaziyat keskin tus oldi. Pxenyanning yadroviy sinoviga javoban BMT va Washington Shimoliy Koreyaga nisbatan qo'shimcha sanksiyalar joriy qildi. 30 mart kuni Shimoliy Koreya ikki Koreys davlati o'rtasida urush davri holati e'lon qilgan edi. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. Rossiyaning Rostov-Don viloyatida 4 yashar o'zbekistonlik qizchani zo'rlagan shaxs hibsga olindi. 30 yashar tojikistonlik bu ayblanuvchi mast holatda qizchani konfetlar bilan aldab olib ketgani va o'z aybiga iqror bo'lgani aytilmoqda. Bundan foydalangan ayrim rus millatchi guruhlari millatlararo nizoni ko'tarishga yana bir migrant rossiyalik qizchani zo'rladi degan gaplarni tarqatmoqda. Tafsilotlarni Moskvadagi muxbirimiz Umidbekdan eshitamiz. Shu yilning 3-aprel kuni Rostov-Donning dala hovli va bog'dorchilik xo'jaliklaridan birida juda og'ir ahvolda bo'lgan 4 yoshli o'zbekistonlik Maftuna ismli qizcha topildi. Zo'rlanib va kaltaklanib ketilgan norasida shu yerdagi axlatxonaga nimjon holatda tashlanib ketilibdi, deydi hodisa tafsilotlarini gapirib bergan Rostov viloyati bo'yicha tergov qo'mitasi bosh boshqarmasi matbuot kotibi Galina Galalay. Подозреваемый проживал недалеко от места жительства девочки. Ранее видел её и неоднократно общался с ней. Ayblanuvchi qizcha yashagan joy yaqinida yashab kelgan. Bir necha marotaba uni ko'rgan va u bilan gaplashgan. Jinoyat sodir etilgan kun u qizcha yashayotgan uy yonidan o'tib ketayotib, uni yoniga chaqirgan va o'zi bilan olib ketgan. Shundan keyin u qizaloqni bog'dorchilik xo'jaligi hududiga olib borib, o'z jinoyatini sodir etgan, dedi tergov qo'mitasi rasmiysi. Tergovchilardan olingan ma'lumotga ko'ra, politsiya xodimlari qizchadan jinoyatchining tashqi qiyofasini aniqlab olgan va u shu atrofda yashaydigan mardikor fuqaroga o'xshab ketishini taxmin qilishgan. Katta shoshuvni keltirib chiqargan bu hodisa ortidan mahalliy va federal ommaviy axborot vositalarida jinoyatni sodir etgan 30 yoshli O'zbekiston fuqarosi Oqsoy shossesi yo'nalishidagi avtobus bekatida Varashilov tumani politsiya xodimlari tomonidan hibs etilgani xabar qilindi. Biroq 4 yashar qizchani zo'rlaganlikda ayblanayotgan shaxsni qidirishda bevosita ishtirok etgan Aziz O'zbeklar milliy madaniy markazi rahbari Qiyomxon Boboyev Ozodlik bilan suhbatda jinoyatchi aslida Tojikiston fuqarosi, millati haqiqatan o'zbek ekani aniqlanganini gapiradi. Уже задержали, но уже у меня болен, потому что 161 уже появлялся вот эти все дела, да, то задержан гражданин Республики Узбекистан, там изнасилование, то все, он... Уны деярли хамма кадырды. Мен хам копчиликни ягдым, волонтер узбек руслар ягылды. Уша күну колымызга уны паспортыны алганымыз, уны ушляшны тезлаштырды. Адамлар уны танышны башлады. Біз түшліктен кейін аллақачан уның малыматларын хамма жайге тарқатып чықтык. Ашан магазинінде ішлайдыган узбек қызлар, уны оша ерде пайда болганды танып қалыпты. Ana shular qo'ng'iroq qilgandan keyin Asham bekatida qo'lga olindi. Men uni qilganlarini eshitib shok holatida edim. U barcha jinoyatni bo'yniga oldi. Menga advokat berasizlar, o'z xohishimga binoan taslim bo'lganimni rasmiylashtirasan deb toza rus tilida surbetlarcha shart qo'yib o'tiribdi. Shunday quturgan odamlar butun millatga isnod keltiryapti, dedi Rostovlik pedofilni ushlashda bevosita ishtirok etgan mahalliy o'zbeklar jamiyati raisi Qiyomxon Boboyev. Huquq tartibot organlaridan olingan ma'lumotga ko'ra, hibs etilgan 1982-yilda Tojikistonning Isfara shahrida tug'ilgan Jo'rayev Ilhom ismli shaxs ekan. Rostov o'zbeklar jamiyati rahbari so'zlariga ko'ra, Maftuna ismli 4 yashar jabrlangan qizchaning ahvoli birmuncha durust. Vrachlar uni hatto so'roqqa tutishga ruxsat bergan. Maftuna jinoyatni aynan hibs etilgan shu shaxs qilgani to'g'risida ko'rsatma bergan. Ma'lum bo'lishicha, Maftuna asli Buxorodan, onasi bir o'zi uni tarbiyalab kelmoqda. O'sha kuni Madina qizchasini tog'asi qaramog'ida qoldirib ishga ketgan. Ko'chaga ikki dugonasi bilan o'ynagani chiqqanidan biroz vaqt o'tib, Maftuna yo'qolib qolgan. Politsiya xodimlari tomonidan Life News nashriga taqdim qilingan videolavhada Jo'rayev jinoyat joyida olib borilayotgan amaliyot davomida qizcha avvaliga qarshilik ko'rsatishga uringanini gapirmoqda. 15 часов 50 минут. Орача гапир. Бошидан бошла қайда қилди? Нима сабаб қилди? Нима фойда? Пошла, подошла. Сначала говорит, я взял за руку и начал отказываться.
Avvalgi qo'ldan olsam, men bilan borishga qarshilik ko'rsatdi, deydi o'sha kuni o'ta mast holatda ekani va nima qilayotganini anglamaganini gapirgan Ilhom Jo'rayev. Jinoyatchi qizcha bilan mahalliy do'konga borib, bir hovuch konfet olib bergan. Zo'rlab bo'lgandan keyin jinoyatchi qizchani qattiq kaltaklagan. Og'ir ruhiy holatda jarohat olgan va yig'layotgan qizchani uni tog'asi topgan. Jo'rayev Ilhom Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 132-moddasi, ya'ni zo'rlash asosida jinoiy javobgarlikka tortildi. Mahalliy o'zbeklar jamiyati raisi Qiyomxon Boboyev ayrim millatchi guruhlar bu hodisani o'z manfaatlari yo'lida ishlatishga va yana bir o'zbek migrant rossiyalik 4 yashar qizchani zo'rladi qabilida mishmishlarni tarqatayotganidan norozi ekani jinoyatchining aslida millati bo'lmasligini aytdi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik o'tgan oy oxirida Tataristonning Nabirjin Chelni shahrida 8 yashar Vasilisa Galitsinani o'ldirganlikda gumonlanib qo'lga olingan yana bir o'zbek fuqarosi Farruh Toshboyevga yakuniy ayblov e'lon qilgani haqida xabar bergan edi. Agar sud Farruh Toshboyevni aybdor deb topsa, u umrbod qamoq jazosiga hukm etilishi mumkin. Bu Ozodlik radiosi. Efirda Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. O'zbekiston, Tojikiston. Axborot dasturi. Bugungi ko'rsatuv Amerika ovozi. To'xtanglar-e, biz ham gapirsak bo'ladimi? Albatta, siz ham gapirsangiz bo'ladi. Ozodlik onlayn. Ozodlik radiosining siz bilan Skype orqali ochiq suhbatlari. Ozodlik onlayn. Bu siz uchun gaplashadigan vaqt. Ozodlik onlayn. Ozodlik onlayn dasturining bugungi sonida vatanni tashlab keta olasizmi degan savol javobini siz bilan birgalikda izlaymiz. Demak, bu haqdagi sizni bir savollaringiz bo'lsa, siz biz bilan o'sha Ozod Skype orqali bog'lanishingiz mumkin. Biz bilan bog'lanib, o'z fikrlaringizni bildiring. Ozodlik onlayn dasturida Ozodlikni Facebook va Twitterdagi sahifasi orqali ham qatnashish mumkin. Ayni paytda savol va shartlaringizni qo'shuv 420 724 971 530 raqamiga SMS tarzida yo'llashingiz mumkin. Skype'dagi Ozod Skype va Ozodlik onlayn manzillari orqali esa to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqib, ochiq muloqot ishtirokchisiga aylanishingiz mumkin. Hozir esa eshitirishimiz boshida bir qisqa parcha eshitganimiz lavhani to'laligicha e'tiboringizga havola qilsak, bu lavha Toshkent viloyatini, Toshkentni tahlikaga solayotgan kallakesar, talonchi, qotillar to'dasi haqida. Keyingi 6 oy ichida Toshkent viloyatidagi 20 ga yaqin qariya talonchi qotillar nishoniga aylandi. Yaqinda Toshkent viloyatida talonchi qotillar kamida bir qariyani uyini tunadi. Militsiya xodimlariga ko'ra, hozirda Toshkent shahri va viloyatida yolg'iz pensionerlarni tunash va o'ldirishda gumonlanayotgan 3 erkak va bir ayol qidirilmoqda. Mavzuga oid tafsilotlarni Mehribondan eshitamiz. Militsiya tomonidan keng ko'lamli qidiruv ishlari ketayotgan bir paytda yolg'iz qariyalarni tunash holatlari davom etyapti. Bu haqda Ozodlikka shaxsiy sir qolish sharti bilan gapirgan Toshkentlik militsiya xodimiga ko'ra, yaqinda Toshkent viloyatida ham yolg'iz qariyani tunash holati qayd etilgan. Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ko'ra, ushbu voqeadan so'ng viloyatda ham qidiruv ishlari boshlangan. Buka tumani ichki ishlar bo'limini o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, tumandagi barcha militsiya xodimlariga yolg'iz qariyalarning qotillari deb gumon qilingan shaxs bo'yicha ma'lumot tarqatilgan. Kampirlar bo'yicha bolalar ishlayapti. Xabarnomasini olib, shaxs tartibga tanishtirib, hammasi o'qib eshitirilib, boshliqlar kursda bu bo'yicha ish ketyapti. Qidiruv davom etyapti. Shu kunlarda Toshkent shahridagi har bir mahalla, har bir ko'chada yolg'iz qariyalarning qotillari deb gumon qilingan shaxslarning foto robotlari aks etgan qidiruv e'lonlarini uchratish mumkin. Toshkent shahar Sirg'ali tuman ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra, hozircha qidiruv e'lonlaridan biror natija chiqmagan. Qotillar hanuz ochiqda qolmoqda. Hozir qidirilyapti, hozir hamma joy kvartirlarda, hamma ichki ishlar idora xodimlari to'liq qo'yilgan hammayoqqa, dedi Sirg'ali tumani ichki ishlar bo'limining navbatchi xodimi. Toshkent shahar Hamza tumani ichki ishlar bo'limidan olingan ma'lumotga ko'ra, dastlab ushbu qotilliklarda gumonlanib, o'rta yoshlardagi bir erkak va bir ayol hibsga olingan, biroq ularning aybi isbotlanmagach hibsdan ozod qilingan. Osiyo millatiga mansub o'rta yoshlardagi bir erkak va bir ayol qotilliklarda gumon qilinib, qidiruvga berilgandi. Ularning suratlarini shahar ko'chalariga ham yopishtirgandik. Ularni qo'lga oldik. Biroq qotilliklarni bu ikki kishi sodir etmagani aniqlandi. Bizda hozir boshqa qo'shimcha ma'lumotlar bor.
Hozir qotillikda gumonlangan boshqa shaxslarni qidiryapmiz, dedi Hamza tuman ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan xodimi. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra, so'nggi 6 oy mobaynida Toshkent shahrida yolg'iz pensionerlarni tunash va o'ldirish holatlari soni 20 dan oshgan. Ismini oshkor qilmayotganimiz manbaga ko'ra, Toshkentda yolg'iz qariyalarni tunash holatlari dastlab 2011 yilning oxirida qayd qilingan. Boshida jinoyatchilar yolg'iz qariyalarni uyiga kirgach, ularning qo'l-oyog'ini bog'lab, uyidagi bor budini o'g'irlab ketishgan. O'tgan yilning oxirlaridan boshlab jinoyatchilar o'g'irlikdan tashqari qariyalarni o'ldirgan holatlari ham ko'paya boshlagan, dedi Toshkent shahar ichki ishlar bo'limidagi manba. Toshkent shahar mahalla jamg'armasidan olingan ma'lumotga ko'ra, yolg'iz qariyalarni o'ldirish va tunash holatlarida jinoyatchilar o'zlarini kommunal xo'jaligi xodimlari deb tanishtirgan. Bizga militsiyadan xabar bo'ldi. Jinoyatchilar kommunalchilar niqobi ostida pensionerlarni aldab uylariga kirgan. Ular o'zlarini elektrdan yoki gazdan keldik deb tanishtirgan. Uyga kirgach, qariyalarni bor-budini tunagan va ularni o'ldirgan holatlari ham ko'p bo'lgan, dedi Toshkent shahar mahalla jamg'armasining ismini oshkor qilmayotganimiz xodimi mikrofonsiz suhbatda. Suhbatlashganimiz militsiya xodimlari pensionerlar bilan bog'liq qotilliklarda soxta kommunalchilar gumonlanayotganini tasdiqlashdi. Hozirda ushbu qotillik bo'yicha poytaxtdagi barcha mahalla qo'mitalari faollari aholi orasida tushuntirish ishlarini olib boryapti. Kirib hamma aholiga ogohlantirib chiqamiz, eshikni ochmanglar, so'raylik kimdi, ayniqsa bolalarga tayyorlansin, hech kim ochmasin uyda bo'lmasa kattalar. Ushlar taylab kelamiz. Anaqa agar tamtas kelsa surishtiringlar, qayerdan kelding, o'tiraman, jo bo'lmasa familiyasi, ismini anaqa ichingizda qoldiringlar, deb so'raysizlar, deb kelamiz. Ana ochmaylik, ishingizni ko'rsatmaylik, kim bo'lib to'langanmi, to'lamaganmi, o'sha o'ziga borib hal qilinglar hamma narsani, dedi poytaxtdagi Al-Xorazmiy mahallasi faoli. Shahardagi Bo'ston mahallasida ham 3 nafar yolg'iz qariya yashaydi. Ismini tanishtirmagan mahalla faoliga ko'ra, qotillik bilan bog'liq voqealar ortidan mahallada yolg'iz qariyalarning holidan xabar olish uchun maxsus qizlar guruhi tashkil qilingan. Qizlar davrasi, guruh qizlar o'zi bor. Ikkita qizi mana shu xonadonlarga biriktirib qo'yganmiz. Ular demak o'sha xonadonlarga borib, ularni qo'lidan xabar olib turishibdi, dedi Bo'ston mahallasi faoli. Toshkent ko'chalariga yopishtirilgan qidiruv e'lonlarida gumondor shaxslar haqida militsiyaga xabar bergan shaxsga 5 million so'm mukofot puli va'da qilingan. Ozodlikka email orqali yozgan toshkentlik manbaga ko'ra, yolg'iz qariyalarning qotillarini qidirish ishlarini shaxsan bosh vazir Shavkat Mirziyoyev o'z nazoratiga olgan. Shavkat Mirziyoyev qotillarni topganga bitta Malibu mashinasi bilan Toshkentdan uy berarmish degan gap tarqaldi, deya yozdi manbamiz. Toshkentdagi militsiya xodimlari qotillarni topishga ko'maklashgan shaxsga pul mukofoti borligini tasdiqlashdi. Biroq bosh vazir bu ishga shaxsan aralashgandan bexabarligini aytishdi. Ayni paytda ushbu qotilliklar yuqori tashkilotlar nazoratida ekanini bildirishdi. Bugungi kunda Facebook, Twitter, Odnoklassniki kabi ijtimoiy tarmoqlarda pensionerlarni tunash va o'ldirish voqealari keng muhokama qilinmoqda. Ayniqsa Facebookda ushbu qotillikni sodir etganlikda gumonlangan bir ayol bilan erkakning surati ko'pchilik tomonidan tarqatilib, muhokama qilinmoqda. Ayni paytda suhbatlashganimiz militsiya xodimlari bu suratdagi ayol bilan erkak ushlanib, aybi isbotlanmagach qo'yib yuborilganini aytishdi. Facebookdagi vahimaga ko'ra, keyingi paytda jinoyatchilar qo'lida go'dagi bilan kelib, bolamga suv bering deb iltimos qilib, qariyalarning uyiga kirishga harakat qilyapti. Shuningdek, jinoyatchi shaxslar arzon narxda kiyim-kechak sotuvchi qiyofasida ham uylarga kirish holatlari bo'layotgani haqida yozishmoqda ijtimoiy tarmoqlarda. Toshkentning Uchtepa tumanidagi uy-joy mulkdorlar shirkati avvalgi JEKlardan birining xodimi ismini ochiqlamaslik va ovozini yozib olmaslik sharti bilan aytishchi, yolg'iz qariyalar bilan bog'liq qotilliklar ortidan shirkat xodimlari ham militsiyaga chaqirilgan. Kommunalchi suhbatdoshga ko'ra, shahardagi uy-joy mulkdorlari shirkatlarida ishlovchi xodimlarning militsiya bo'limlarida barmoq izlari olingan. Yolg'iz qariyalarni o'ldirish va tunash voqealari bo'yicha tekshiruvni Toshkent shahar prokuraturasi olib bormoqda. Joriy yilning 17 fevral kuni Toshkent shahrining Mirobod tumani Tong Nurun mahallasida yashovchi 91 yoshli Hakima Avloniy ham o'z uyida noma'lum shaxslar tomonidan o'ldirib ketilgandi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Qirg'iziston janubiy qo'shnilar bilan chegarani kuchaytirmoqda. Bishkek yaqinida Qirg'iziston Xitoy chegarasidagi chegara otryadlarini qisqartirib, ular hisobiga qirg'iz, o'zbek va qirg'iz-tojik chegaralarini kuchaytirdi. Ozodlik radiosi qirg'iz xizmati Qirg'iziston Respublikasi chegara xizmati boshlig'idan bu o'zgarish sabablarini so'radi.
Qirg'iziston Respublikasi chegara xizmati boshlig'i To'kon Mamitovga ko'ra, Norin va Issiqcho'l viloyatlarida 2 ta chegara otryadi qisqartirildi va ular hisobiga qirg'iz-o'zbek va qirg'iz-tojik chegaralari kuchaytirildi. Buning sababini tushuntirar ekan Mamitov bunday dedi: O'zbekiston bilan Tojikistonda al yerda avval tura chegara taqtalgan emas. O'zbekiston va Tojikiston bilan o'rtamizdagi chegarada delimitatsiya va demarkatsiyalash jarayoni nihoyasiga yetgan emas. Imzolanishi lozim bo'lgan shartnomalarga hali qo'l qo'yilgan emas. Aniqlanmagan uchastkalar hali ko'p. Xullas, janubda qiladigan ishlarimiz ko'p. Shuning uchun ham Norin va Issiqko'lda 2 ta otryadni qisqartirdik. Ko'l chegara pogran otryadini, Norin pogran otryadlarini qisqartib qo'ydik. Dedi Qirg'iziston Respublikasi chegara xizmati boshlig'i. Qirg'izistonning Norin va Issiqko'l viloyatlari sharqda Xitoy bilan chegaradosh. To'kon Mamitovga ko'ra, bu 2 viloyat chegarasidagi otryadlarni bittadanga qisqartirish Xitoy bilan chegaraga oid muammo yo'qligi bilan izohlanadi. Xitoy endi respublikasi bilan chegaramiz Xudoga shukr tinch. Xitoy Xalq Respublikasi bilan chegaramiz tinch. Bundan tashqari biz Xitoy bilan Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zomiz. Uchinchidan, Qirg'iziston va Xitoy o'rtasida Shanghay hamkorlik tashkiloti o'rtasida chegara muhofazasiga oid kelishuvlar bor. Qolaversa, biz Xitoy bilan delimitatsiya va demarkatsiya masalalarini hal qilib bo'lganmiz, dedi. Delimitatsiya, demarkatsiya protsessini bitkunmiz. Qirg'iziston chegara xizmati boshlig'i To'kon Mamitov. Qirg'iz-o'zbek chegarasiga doir so'nggi davlatlararo so'zlashuvlar 26-27 mart kunlari Toshkentda bo'lib o'tdi. Qirg'iziston hukumatining chegarani aniqlash va chegara hududlarini rivojlantirish bo'limi boshlig'i Qurbonbay Iskandarovning o'z vaqtida ma'lum qilishicha, tomonlar 13-yilda o'tkaziladigan so'zlashuvlar jadvalini tuzgan va uni imzolagan. Navbatdagi so'zlashuvlar joriy oy oxirida o'tkazilishi rejalashtirilgan. O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasini aniqlash bo'yicha davlatlararo komissiyaning oldingi yig'ilishi o'tgan yil yozida Farg'onada bo'lib o'tgan edi. O'shanda muzokaralar natijalarida 1378 kilometrli o'zbek-qirg'iz chegarasining 1058 kilometri, ya'ni 70% aniqlangani e'tirof etilgan. Hozirgi paytda chegaraning 354 kilometri aniqlanmay qolmoqda. Bu yerda 50 dan ortiqroq bahsli hudud joylashgan. Bugungi kunda O'zbekiston-Qirg'iziston chegarasidagi 20 ga yaqin chegara o'tkazish punktlaridan faqat bittasi O'sh va Andijon chegarasidagi Do'stlik chegara bekati ochiq holatda. O'sh va Jalolobod viloyatlarining O'zbekiston bilan chegaradosh hududlaridagi boshqa chegara bekatlari 10-yil voqealaridan so'ng yopilgan edi. Qirg'izistonning Botken viloyati bilan O'zbekistonning Farg'ona viloyati chegarasidagi o'tkazish punktlari esa shu yilning 5-7 yanvarida yuz bergan So'x mojarosidan so'ng yopib qo'yilgan. Qirg'iziston tomoni O'zbekistonning 60 mingdan ko'proq aholisi bo'lgan So'x tumanini qamal holatida qoldirgan. Oradan biroz vaqt o'tgach, So'xliklarga Qirg'iziston orqali 100 kilometrga yaqin yo'l bosib, O'zbekistonga borib kelish imkoniyati yaratilgan. Diqqat, diqqat! 31 mart kunidan Ozodlik radiosi eshitirishlari jadvalida o'zgarish bo'ladi. Yakshanba kunidan e'tiboran Ozodlikning qisqa to'lqinlaridagi radio eshitirishlarini faqat kechqurun Toshkent vaqti bilan soat 19 dan 20 gacha 13615 2203 metrda va 15480 1938 metrda. Shuningdek, 21 dan 22 gacha 7555 39.7 metr va 11780 25.47 metr qisqa to'lqinlarda tinglashingiz mumkin. Shuningdek, kunduzgi va kechki dasturlarimizni Aziyasiyat, Podbird va Yamal sun'iy yo'ldoshlarida Toshkent vaqti bilan ertalabki 7 dan 9 gacha, kunduzgi 1 dan 2 gacha hamda kechki 5:30 dan 10 gacha tinglashingiz mumkin. Havo mavjlarida ozodlik. Muhtaram tinglovchi, qisqa to'lqinlardagi eshitishlari kamaygani bois ko'p savollar paydo bo'ldi. Mana shu savollarga mana shu promoda yangragan informatsiya ma'lumotlar javob topadi degan umiddamiz. Endi eshitirishimizni erkin mikrofon dasturi bilan davom ettirsak. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning.
Andijondan borib Qozog'istonda mehnat mardikorlik bilan shug'ullanayotgan tinglovchimiz Orifjon o'zbek militsionerlarini o'sha Qozog'istondan qaytib kelayotgan mardikorlarni ishlab kelgan pullariga sherik bo'layotgan, ularni nonini tuya qilayotgani haqida tashvish bilan gapirdi. Orifjonning gaplarini eshitamiz. Orifjonman. Andijondan faqat hozir Qozog'istonda ishlayman, nima? Fikrlarim bor, men fikrlarim mana o'zimdan Qozog'istonda anchadan beri ishlab yuramanda men. Shu bir muammolar bor, shu o'zbek mana Qozog'istondagi haligi ko'p haligi poraxo'rlik haqida gapirilibdi. Qo'yliqdan o'tganimizdan keyin Qo'yliqqa o'tamiz. Shu yerda o'zim u Qozog'istonning merjalari necha o'tgani farishta bo'lib qoladida, to'g'risini aytganda. O'zimiz tomonda mana Qo'yliqda bor, ikkalaganda talashib tashlashibdi, shunga bir munosabat bildirmoqchi. Qozog'istondagilar farishta bo'lib qoladi bu nimani oldida. Men o'zim o'zbekistonlikman endi. Pul olishib militsiyalar o'ta qiynashyoradi. Shu narsa haqida gapirmoqchi edim. Men o'zim o'tib Qo'yliqdan o'tdim, Qozog'istondan O'zbekistonga o'tdim, o'tib ketgansam bordim Qo'yliqdagi Farg'ona vodiyiga ketadingiz, taksilar turadigan joyga. Shu yerga borsam bitta militsiya meni to'xtatib turib hujjatlarimni so'radi. Hujjatlari hammasi joyida. Yonimda yana bitta bola bor. U ham Qozog'istondan kelgan. U bola meni tanimayman endi. O'qisin, u ham vodiyga ketgan ekan. Uchrashib qoldik endi. Ikkovimiz aytib kirdi, ikkovimizdan pul oldimiz. U boladan o'zbek puliga endi 10 ming so'm, mendan 10 ming so'm pul oldi. Bermaydi desak edi. To'g'risi cho'ntagimizda unaqa ko'p bo'lmadi endi 200 ming so'mdan pul bor edi. Olib sarson qilmoqchi bo'lyapti endi nari tomonlarga o'zini idorasiga boradi. Bizga endi shu vaqtda ketish kerak endi uyga. Zarur. Tezroq yetib borish kerak bo'lib turibdi. O'zingizni huquqingizni talab qiladigan bo'lsangiz, uyda hech qanaqa huquqingiz bola yo'q edi. Shu narsalar men shu gapiradigan gapim shu edi. O'zbekistondagi militsiya xodimlarini tashqaridan kelayotgan odamlardan, xususan tashqarida pul ishlab kelayotgan mehnat mardikorlaridan pora olayotgan, ularni talayotgani haqidagi lavha edi. Ayni paytda Koreyadan qo'ng'iroq qilgan yana bir yildoshimiz, Koreyadagi O'zbekiston elchixonasi xodimlari ham o'sha mehnat muhojirlarini pulga ko'z olatirgani haqida gapirdi. Ya'ni Koreyadagi O'zbekiston elchixonasi xodimlari pasportingni to'g'irlab beraman deb 1000 dollar pora so'rashgan. Mana Orifjondan Toshkentdagi militsiyalar 10 ming so'm so'rashgan bo'lsa, Koreya elchixonasidagi mulozimlar 1000 dollar so'rashgan. Farqi bo'lsa 1000 dollar bilan 10 ming so'm o'rtasidagi farq. O'sha Koreyadagi hamyurtimizni gaplarini eshitamiz. 10 yil bo'ldi kelganim, Koreyada yurganim 10 yil bo'ldi-da. Pasportga borsam aytadi, pasporting yo'q dedi, pasportim berdim, 1000 dollar so'rabdi mendan. Mana pasportimni ishlab ber, sprok qilib ber, nimasi Dekabrda ketaman deb aytsam aytadi, 1000 dollar ber deb posolstvo odamlar aytyapti-da. Posolstvoda 1000 dollar so'rashdimi? 1000 dollar so'radim mendan. Men aytdim, pasportim yo'q edi-da, men nega yo'q qolibdim, shu pasportimni yo'qotib oldi-da, nega yo'q qolibdim, shu yerdan dedi, menga Nukusga ketayapman, ya Nukusga ketayapman, bizning pasportim yo'q, viza va pasportni sprok ishlab bering, ketmoqchi edim desam, 1000 dollar so'rayapti posolstvo odamlarda, nachalnigi. 1000 dollar so'rayapti. Qanday ruxsat berar ekan shu 1000 dollar so'raydigan? Nima qildingiz keyin? Pasportga borganda so'rasam aytadi, men pasportni ishlab berib, pasportimni bersam, anam qaytib qoldi-da 1 mart kuni. Men aytdim, shu anam qaytib qoldi, shuni ketishim kerak deb 20 kun kutasan dedi. Pasportga ko'rsatib olsam 1000 dollar so'rayapti. Aytdim, nimaga 1000 dollar 10 yildan beri yurganim uchun 1000 dollar beradi? Qanaqa ruxsat berar ekan 1000 dollar so'raydigan menga? Nosh meni 1000 dollar so'raydi. Qaysi posolstvoga bordingiz? Moskvadami? Yo'q, Koreyada O'zbekistonning posolstvosida. Ha, siz Koreyadasiz, ha? Koreyadanman. Demak, O'zbekistondan Koreyaga borib ishlayotgan hamyurtimiz pasportini yo'qotib, bu pasportni tiklash borasida O'zbekistonning Koreyadagi elchixonasiga murojaat qilganida Koreyadagi o'zbek elchixonasi xodimlari bu kishidan 1000 dollar pora so'rashgan. Bundan oldingi tinglovchimiz esa Toshkent ko'chalarida 10 ming so'm pora so'rayotgan militsionerlar haqida gapirayotgan edi. Militsioner ham, elchixona xizmatchisi ham mulozim ularni pora so'rayotganiga
haqida turli fikrlar aytilib kelinadi. Ayni paytda Oltariqlik Nigora Rahimova o'qituvchi bo'lib ishlaydi va u kishi Oltariq tumanida fohishaxonalar ko'payib ketgani va bu fohishaxonalar militsionerlar qaramog'ida ekanligidan tashvish bildirib hokimiyatga va prokuraturaga murojaat qilib charchaganini aytdi. Nimadan? Vodiydanman. O'zim o'qituvchiman. Ro'pada domda turaman. Ash Oltarda sentr bor kinoteatr narqasida. Tinchlik ko'chasi, 2-dom, 12-dom, 7-xonadan. Ismimman Rahim va Nigora. Viloyat hokimigacha bordim. Kegami oxirigacha kurashaman dedim. Nimaga men o'qituvchiman dedim. Og'zimni ochib turolmayman dedim. Shu Oltariqda ashi shunga to'qnash bo'lib javob berayotgan odamlarni hammasini javobgarlikka tortaman deyapman. Shunaqa bo'g'ildim, hech kim yordam bermayapti. Viloyatga chiqdim, hokimni olib tashlab yangi hokim qildi. Bitta odamni uyini buzyapti bu qizni. Nimaga qamamaysanlar dedim. Nimaga bularni dedim, munnini ochib ish qamaysanlar dedim. Dedim, indamay turibdi. Voy gap ko'p. Oxiri viloyat hokimi G'aniyevga chiqdim. G'aniyev men tomon bo'lib bitta telefon qilib hokimni olib tashladi. Hozir endi hokimimiz yangi bo'ldi. Huzuriga 5 marta kirdim. O'sha eski gap, o'sha eski nima? Yonlas, jensovet yangi bo'lish kerak. Umuman mutlaqo nima? To'g'ri kelmaydi ekan ayol. Az dardimki, misol oddiy chi boshimga tushgan ishda selsovetga kirib hal qilsam bo'ladi ukajon. Selsovetlarni umuman yangilash kerak. Umuman, eshiting, men hokimga ariza yozdim ukajon, boshimdan o'tgan gapdi. 9 oy huzuriga kira olmadim-a? Pochta orqali xat yozsam, u xatni olib chiqibdi. Prokuror men tomon bo'ldi. Xatlarini o'qiysiz hali prokurorda. Bularda nimaga darvozasi ochiq, u qili zo'r deglar ko'ryapsiz, u uyat. Sal bunday jilovlash kerak-da uni. Voy, qanaqa ishlar bo'lgan. Qaraman degan uyat gaplar. O'sha battar bo'lsa bo'yapti qo'shmaxonalar. Biroq qaramayapti. Bilsaga 10 ming obyektli bersa qilor deyapti. Voy, kimdir kurashish kerak-da. Buni asnaqa televizorda ko'rsatish kerak. Uni qandosh urug'da mahalla ko'rsa, shunda qaqib o'tib ketgan ekan bu desin. O'sha o'qitgan ustozlari, tarbiya bergan ma'lumlari ko'rsin. Bu Oltariq tumanida o'qituvchi bo'lib ishlaydigan Nigora opa Rahimovaning fikrlari. Nigora opa Rahimova Oltariq tumanida fohishaxonalar ko'payib ketganidan tashvish bildirdilar. Bu erkin mikrofon dasturidagi oddiy tinglovchilarning fikrlari edi. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Erkin mikrofon dasturi sizga muntazir. O'zingizni to'lqinlantirgan fikr mulohazalar bo'lsa, ko'rgan kechirganlaringiz, voqea hodisalardagi bilgan ma'lumotlaringiz bo'lsa, bizga albatta ma'lumot bering. Ayni paytda dunyo xabarlar lentasida Margaret Thatcher vafotiga oid xabarlar paydo bo'ldi. Britaniya sobiq bosh vaziri Margaret Thatcher xonim 87 yoshida vafot etdilar. Thatcherning matbuot kotibi Lord Bell mamlakat sobiq rahbari dushanba kuni insultga chalinish ortidan vafot etganini bildirdi. Margaret Thatcherning sog'lig'i bir necha oydan beri yomonlashayotgan edi. Tarixga temir xotin degan unvon bilan kirgan Margaret Thatcherning vafotiga oid lavhani Hasanjondan eshitamiz. Hasanjon, marhamat. Ispaniyaga safar qilayotgan Britaniya bosh vaziri David Cameron Margaret Thatcher xonim vafotiga biz buyuk yetakchidan, buyuk bosh vazir va buyuk britaniyalikdan judo bo'ldik deya ta'ziya bildirdi. A legacy will be the fact that she served her country so well and she saved our country. Uning merosi shundan iboratki, u o'z mamlakatiga chin dildan xizmat qildi. U mamlakatimizni qutqardi va shu orqali ulkan jasorat ko'rsatdi. Odamlar u qilgan ishlar va erishgan yutuqlarni 10 yillar va balki asrlar davomida o'rganadi. Bu uning merosidir, deya bayonot berdi David Cameron. Margaret Thatcher vafot etgani e'lon qilingandan so'ng Madrid shahrida Cameron Ispaniyaga safarini to'xtatishini aytdi. David Cameron dushanba kuni kechqurun Ispaniyadan Fransiyaga jo'nab ketishi kutilayotgan edi, biroq bu safar ham kechiktirildi.
Bosh vazirning idorasi Margaret Thatcher Londondagi Avliyo Pavel cherkovi qabristoniga harbiy ehtirom bilan dafn etilishini bildirdi. Ammo bu davlat dafn marosimi bo'lmaydi. Buckingham saroyi qirolicha Elizaveta II Margaret Thatcherning o'limidan chuqur qayg'uga botganini bildirdi. Yevropa komissiyasi prezidenti Jose Manuel Barroso Margaret Thatcherni buyuk davlat arbobi deb ta'ziya izhor qildi. She helped bring about the single market. She was a leading player also. U yagona bozor yaratishda yordam bergan. U rasman temir parda ortida bo'lgan markaziy va sharqiy Yevropa mamlakatlarini Yevropa oilasiga qo'shishda yetakchi rahbarlardan biri edi, dedi Yevropa komissiyasi prezidenti. Nobel tinchlik mukofoti sohibi Mixail Gorbachev Thatcherning vafot etganini eshitgandan keyin Interfax axborot agentligiga bergan intervyusida Margaret Thatcher buyuk siyosatchi va yorqin shaxs edi. U xotiramiz va tarixda chuqur iz qoldirgan, dedi. Gorbachev 1985-yilda Sovet Ittifoqi rahbari bo'lganda Thatcher bilan uchrashish uchun Britaniyaga tashrif buyurgan. Temir Lady laqabi bilan ko'pchilikka tanilgan Margaret Thatcher 1979-1990 yillarda Britaniya bosh vaziri bo'lgan. 1992 yilda Britaniya parlamentining namoyandalar palatasida unga Peressa va Baronessa maqomlari berilgan. Margaret Thatcher Britaniyaning birinchi va hozirgacha yagona ayol bosh vaziri sifatida tarixga kirgan. Bir tane sobiq bosh vaziri Margaret Thatcher olamdan o'tdi, oxirati obod bo'lsin. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Havo mavjlarida ozodlik, muhtaram tinglovchi, endi eshitirishimizni madaniy hayot yangiliklari bilan davom etsak, Dubaydagi The Meana teatr zalida 28 mart kuni bo'lib o'tgan konsertda o'zbek shou biznesidan chetlatilgan aytib kelingan ashulachi Yulduz Usmonova va qiziqchi Obid Asomovlar O'zbekiston prezidentining qizi Gulnora Karimova tarafidan olqishlandi. Qordan qo'rqmas chuchmaman, gullayversang qishda ham qishning gulisan, qishning gulisan, qishning gulisan. Internetdagi YouTube portaliga yuklangan video tasvirda Gulnora Karimovaning Yulduz Usmonovani sharaflayotgan onlari aks etgan. Rus tilida gapirgan Karimova xonim o'zi tikkan kiyimni Yulduzni egnida ko'rishdan g'ururlanishini aytdi. Yulduz, ana сегодня в моём платье. Yulduz bugun mening kiyimimda. Bu gap aytilishi bilan Yulduz Usmonova qiyshanglab kuladi, kulgiga Gulnora ham qo'shiladi. Я обещала, что я буду. Я приехала и моя новая вещь. Men kelishga va'da beruvdim. Mana men keldim va menda yangi narsa bor. Tikkan libosim demoqchi. Men tikkan libos Yulduzni egnida boshqalardan ko'ra bashangroq turadi, chunki u haqiqiy Yulduz. Men mana u sumkani olib keluvdim. Endi u sizning bo'lsin, dedi O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qizi Gulnora Karimova qo'lidagi yelim xaltani Yulduz Usmonovaga berayotib. Я знаю, что у неё получается носить вещи, как ни у кого нет другого, потому что она настоящая звезда, это настоящий Yulduz. Я пришла с этой сумкой, и теперь это ваше. Ana shundan keyin chalingan qarsaklar fonida Gulnora Karimova va Yulduz Usmonovaning Gulisan qo'shig'iga munosabat bildiradi. Потому что после такой песни, на самом деле это был сюрприз на Новый год. И больше подарка я, наверное, от великих, как Yulduz, не получала. Со мной согласятся, наверное, многие сидящие здесь, потому что она родилась быть звездой, и она по-настоящему и очень высоко несет это имя. Bu qo'shiq yangi yilda menga surpriz bo'ldi. Men bunday katta podarkani boshqalardan olmaganman. Bu yerda o'tirganlar meni gapimga qo'shilsa kerak. U tug'ilganidayoq Yulduz bo'lish uchun yaralgan. Yulduz bu ismni juda yuqori ko'tarib yuribdi. Men unga va uning ahil komandasiga minnatdorlik bildiraman. Men uni juda sevaman. Большое спасибо её замечательной дружной команде, и ты сегодня пришёл её поддержать. Я её очень люблю. Ana shundan keyin Gulnora Karimova uzun bo'ynini egib, o'z sevgisining isboti bo'laroq Yulduz Usmonovani quchoqlab o'pdi. Rahmat. Plastilin kabi yopishtirilgan Gulnoraning otasiga balli. Abrakadabra kabi eshitilgan bu kalima Yulduz Usmonovaning tilidan minnatdorchilik timsoli sifatida chiqdi. YouTube.com portalidagi tasvirda Yulduz Usmonova prezidentning qiziga minnatdorlik ma'ruzasini rus tilida boshlab, o'zbekcha davom ettirdi. И хочу сказать
judayam ko'pchiligingiz gap orqali bilasizlar xolos. Gap Gulnora Karimova haqida ketyapti. O'zi mana shunaqangi bir sodda qiz. Sodda qiz demoqchi. Bir odam atrofiga plastilinga o'xshab yopishtirib bir narsa naqd tashlaydi. Otangga balli qiz bu. Chunki qatta bo'lsa ham o'zini atlasini toshiydi. Qatta bo'lsa ham o'zbekligini oboradi. Shuning uchun Allohdan yuqqani rost bo'lsin. Nima yuqqani haqida aniqlama yo'q. Hammamiz yo'limizni rost qilsin. Bu paytga kelib Yulduz Usmonova Obod Asamov tarafga qarab qo'yadi. Xalqning yo'li ochiq bo'lsin. Mana shunaqangi qizlarimiz ham yo'li ochiq bo'lsin. Deydi sobiq deputat va ikki bora haj qilgan xalq artisti Yulduz Usmonova. Dubaydagi The Miana teatrga konsert borasida so'rab telefon qilganimizda go'shakni o'zini Ravshan deb tanishtirgan yigit ko'tardi. Ну, прежде написать статью, вы должны у нас разрешение взять, правда ли? Konsert haqida matbuotga yozish mumkin emas, bizdan rasmiy ruxsat lozim, deya gapini rus tilida boshlagan konsert ma'muri birdaniga o'zbek tilining Samarqand lahjasida konsertga siyosiy tus bermanglar deb talab qildi. Agarda reporter bo'lsangiz, siz o'zingiz anaqa bo'lishingiz kerak edi, to'g'rimi? Bu safar sizni tanisa, anaqa obid, sizni tanisa, menga telefon qilsinlar, keyin men anaqa informatsiya beraman. Dubaydagi konsert haqida Yulduz Usmonova rasmiy saytida esa mana bu satrlar bor. Konsert Yulduz Usmonova muxlislarining davomli qarsaklari ostida o'tdi. Konsert oldidan satirik komik va qiyshiq oyna artisti Obid Asomov primadonna chiqishi oldidan tomoshani qizitib berdi. Yulduz Usmonova Dubaydagi konsert zaliga yig'ilgan tomoshabinlarga O'zbekiston prezidentining qiziga bag'ishlangan qo'shig'ini kuylab berdi. O'zbekiston televideniyasi radiosi va konsert zallarida qo'shiqlarga bir necha yildan buyon taqiq qo'yilgan Yulduz Usmonovaning prezidentning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga bag'ishlangan Gulisan qo'shig'ini san'atshunoslar madhiyachilik yordamida katta sahnaga qaytish ta'masi bilan izohlashadi. Ozodlik bilan suhbatda o'zbek shoirasi Munavvara esa bu qo'shiqni maddohlikdan boshqa narsa emas deb atagan edi. Yulduz Usmonovaning o'zi bu qo'shiq borasida izoh bermasligini ma'muri orqali Ozodlikka bildirdi. Bu yil 50 yoshga kirgan Yulduz Usmonova 2010-yil Ozodlikka bergan suhbatida O'zbekistondagi shou biznesga qaytish uchun hech kimga yalinmayman deb da'vo qilgan edi. Kerak bo'lsak, mana biz xizmatga tayyormiz. Bizdan qiliq chiqqan yo'q, bizdan zarba chiqqan yo'q, lekin bir narsani aytib qo'yay. Haligi Mercedes Minurzayev reklama deydi-yu. Это не нужно. Manimcha bizni xalqimiz ham noto'g'ri qilyapti. Shuning uchun hali hammaga har narsani tosha turmaslik kerak. Ya'ni shu vinovatdir deydi-yu. Nima deydi? Yigitim qizirgan odamman. Eriga yana nuzna mana men xizmatim. Men xizmatmi qilmadim? Rog'ini o'pib o'skardan qo'rqmas cho'chmama. Gullayversang qishda ham qishning gulisan. Qishning gulisan. Qishning gulisan. Har ko'ngilga yo'l topib isyonini ovutsang ko'ngil gulisan. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovani O'zbekiston prezidentining to'ng'ich qiziga bag'ishlab aytgan madhiya ashulasini tinglaringiz havo mavjlarida. Ozodlikni bugun erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilganlarning ko'pchiligi Ozodlik radio eshitishlaridagi jadvalidagi o'zgarishlar borasida qiziqishgan va e'tiboringizga mana shu o'zgarishlarni havola qilamiz, zero qisqa to'lqinlarimiz biroz kamayganini sizga eslatib qo'yamiz. Diqqat, diqqat. 31 mart kunidan Ozodlik radiosi eshitirishlari jadvalida o'zgarish bo'ladi. Yakshanba kunidan e'tiboran Ozodlikning qisqa to'lqinlaridagi radio eshitirishlarini faqat kechqurun Toshkent vaqti bilan soat
19-20 gacha 13615 2203 metrda va 15480 19.38 metrda. Shuningdek 21-22 gacha 7555 39.7 metr va 11780 25.47 metr qisqa to'lqinlarda tinglashingiz mumkin. Shuningdek kunduzgi va kechki dasturlarimizni Aziyaset, Podbir va Yamal sunni yo'ldoshlarida Toshkent vaqti bilan ertalabki 7 dan 9 gacha, kunduzgi 1 dan 2 gacha hamda kechki 5:30 dan 10 gacha tinglashingiz mumkin. Muhtaram tinglovchi, shu o'rinda eshitirishimiz nihoyasiga yetdi. Kamina Abdulla Iskandar sizlar bilan muvaqqat xayrlashaman. Birozdan keyin suhbatimizni kelgan joydan davom ettiramiz. Ozodlik yangi kundan darak. Biz bilan qoling, bosiqat qulqinlarga o'tib ketmang.